Yo'l harakati jarimalarini endi Road 24 da tekshirib bo'lmaydimi? Yo'l harakati xavfsizligi xizmati o'z tizimining Road 24 mobil ilovasi bilan integratsiyalashuvi yakunlanganini ma'lum qildi. Endilikda jarimalarni tekshirish va qoidabuzarliklarni kuzatish uchun foydalanuvchilar to'g'ridan-to'g'ri ro'yxatdan o'tishlari va ma'lumotlarni olishlari mumkin bo'lgan Safe Road yo'l harakati xavfsizligi xizmati rasmiy ilovasidan foydalanish tavsiya etiladi. Biroq Road 24 vakillari bunga javoban o'z xizmatlari odatdagidek ishlashda davom etayotgani va hech qanday texnik nosozliklar qayd etilmaganini aytishdi. Shuningdek, Road 24 ning yopilishi haqidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmasligini va eng so'nggi ma'lumotlarni taqdim qilishda davom etishini kompaniya ma'lum qildi. Kompaniya foydalanuvchilarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan noto'g'ri ma'lumotlarga ishonmaslikka chaqiradi va qonunlar biznes obro'siga putur yetkazuvchi yolg'on ma'lumotlarni chop etishni taqiqlashini eslatadi. Bu xabarni haydovchi do'stlaringizga yuborib, Kapital.uz kanaliga obuna bo'ling.